Sotildimi? Ana sotildi. Qanchaga sotildi bu? 42 43 ga. Yili nechi edi? 2006. Akalar, реальный sotilgani. Mana sizlarga ko'rsatib o'tdim. Videoni boshladim. Mana shu joyda. Xo'p, tomonda tugatdim уже. Olib, olib, olib tugatdim. Bu tomonga o'tdim. Mana shu qatorda ham ozgina chalamiz bor edi. Va oq kimdan ekan? Yili nechi buni? 2004. 25 kuzov bosilgan. 21 kuzov bosilgan. Motorlarni ham qilib bergan. 2004 ga 2021 kuzov bosilgan. Xo'p, Ular родной. Tiniq a? Мост, коробка, motor Yaxshi. Yaxshi. Uyaltirmaymizmi? Лист larni tashlab qo'yibmiz, o'rab ham qo'yibmiz. Xo'p, gazlari ходовой полный bo'lgan. Gazni срок i. Gaz suragan. Nimaga? Bo'ldi, mana men bilib beraman-da. Necha ekan buni yili? Yilini ko'rib olsak bo'ldi. 2025 ekan. 15 yil bo'lsa 2025 ekan. Qancha bo'ladi? 35 gacha bo'ladimi? Bo'lsa kerak 65. 35 gacha ekan yili. Akalar, bexijolat ekan, xullas. 15 yil bo'ladimi? Narxi? Narxi 4,5 ozgina kam bor aka. 5,5? Ham 5,5. 5,5 kelishtirib beramiz. Xo'p bo'ladi, mayli. Ha, bozor endi to'g'risi odam chalkashib ketadi. Hech anaqa qilmaysizlar. 5,5 ming kelishtirib beramiz. Magnitofon ishlab turibdi. Pasaytirib qo'ydim mana o'zim. Чехол larni qadab qo'yishgan. Pol holati ham ideal holatda, yurish turishda hech qanaqa bir aybi yo'q. Aka, narxi kelishtirib ayting, sotamiz shuni. 5,5. 5,5, 5 bo'ladigan a? Bo'ldi. Telefon ayting. 99lik. 99lik. 206. 206. 44 44. 44 44. Boshini ham to'rt qo'rmagan ekanmiz a, gap yo'q. Akalar, qiziqqanlar bo'lsa, to'rtala balon yangi ekan, yurishda ayb yo'q, ustasi bilan kelishsin deyishdilar. Gaz срок i ham 2035 gacha ekan. Xo'p, sandiqchalari hamma yoq o'z o'rnida, yurishida aybi yo'q ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqamiz, narxini kelishamiz. Xo'p, bu yoqda bitta Damazimiz chiqib ketishyapti ekan. Bosaverasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Aka, yili nechi buni? 2006. 2006. Narxi? 4,5. Yasalganlar a? 2006 Damas Labo. Damaz Labo. 2006 yilda ishlab chiqarilgan Damazimizni Laboga tayyorlangan varianti. To'rttala balon yangi, ten portiga ruxsati bor a, aka? Xo'p, мост, коробка, motor? Tiniq, motori yangi qilib qo'yilgan. Шумка? Полный. Полный bo'lgan ekan a. Mana bu чехол larni сиденье ni ko'ringlar. O'tirgandan keyin turgingiz kelmay qoladi-yu buni. O'shanga tushmayotgan ekansizda. Maza ekanda, 567 ming. Magnitofon hamma yog'i joy joyida. Mana bu yuqori tomonni ko'ringlar. Chiroyli qilib qo'yishibdi. Eshiklar обшивка lari. Pol holati ham zo'r. Aka, narxi? 4,5 edibdi. Xo'p. 4200 ga bermoqchimiz. Siz obunachilaringiz tezda 4 ga ham beramiz, shitir bo'lsa. Iya. Akalar, 4,5 ming narx aytildi. 4200 ga bermoqchi edik, lekin Davron Techdan deb murojaat qilsanglar, 4000 ga ham berib yuboramiz deyishyaptilar. Bunaqa narxga bozorda, to'g'risini aytaman, bunaqa narxga bozor bo'ylab 4000 ga ideal holatda turibdi. Bunaqa topolmaysizlar, lekin aytib qo'yay sizlarga. Damas holatda urilgan ham bo'lmagan, g'og'anagan ham bo'lmagan. Butun Damas kesilgan. Videosi Tiniq. ham bor. Videosi ham bor ekan. Sandiqchalari hamma yoq. Aka, To'rttalik. Ramalari полный усиленный bo'lgan a, hamma yog'i joyida. Гарант. Xo'p, to'rttala balon yangi, gazlarigacha o'rnagan. Ustamiz so'zingiz? Amaldagi to'rttalik. Ustamisiz? Kristian Labo qilib beramiz. Ha. Ustaxona qayerda? Nestle zavod to'g'ri. Ha, ikkitadan ekanda. Kimi? Ismoil. Ismoilxon akani ukalari ekanlar. Xo'p, дуга lari hamma yog'i joyida, pastiga baquvvat лист larni tashlab qo'yishibdi. Konteyner лист laridan. Tentni ham ko'ringlar. Ko'pchilik so'rardi. Qora emas, oqidan bormi deb. Mana sizlarga o'sha oq rangdagi tentlari bilan. Xo'p, gaz, benzin kamiga, bonusiga запаска ham bor ekan. Amortizatorlari ham 4 yil. To'rttalik ekan, amortizatorlari ham. O, ko'rsatib o'tay sizlarga. Ko'rinyaptimi? Mana yerdan ko'rsataman. Xo'p, bu ham шумка полный. Akalar, to'g'risi gap, bu narxga umuman topish qiyin. Telefon raqami bitta qaytarib yuborasiz. 99lik. 99lik. 206. 206. 44 44. 44 44 ga aloqaga chiqamiz akalar, narxini kelishib bemalol xarid qilaveramiz. Nestle zavodni orqasida deyishdilar, Namangan shahrini o'zida. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqinglar, narxini kelishib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Aka, bozoringizni bersin. Xo'p, bu yoqda navbatdagilari bor ekan. Akamiz hozir keldilarmi deyman. Xo'p. Bu sotildi bu. Bu sotildi hozir. O'sha videoni boshida ko'rganimiz. Bitta mana shu holati ko'rsatayinchi, ichki holatini. Voy, vo, Li9 qilib buni ichini. Mana sizlarga o'sha videoni boshida qanchaga sotilganini aytuvdik-ku, 4300 mi dey, adashmasam. Ana shu laboyimiz. Вообще tiniq holatda ekan. Xo'p, qayerga? O'tdik, qaysi qolib ketdi? Yuring, olamiz. Boshlang. Может, qolib ketgandir. Mana shu tomonda yana bitta laboyimiz bor ekan. Yasalganimi? Bo'ldi, ayting. Yili nechi? 2013. Narxi 5000 kam bor. 5 kam bor. Variant barter. Damasga barter bor, 2007 dan tepasiga. 2007 dan tepasiga barter qilamiz. Akalar, 2010 dan yuqorisi degan akalarimiz diqqatiga 2013. Gaz, benzinga tayyor. Tiniq a? Baquvvat. Xo'p, mana дуга larni ham ko'ringlar. Labi? Kamaz подушка sigacha qo'yib qo'yadi. 1,5 tonnagacha olaveradi. Oho. Mana sizlarga hozir yaqindan ko'rsataman. 13 bola. Xo'p, ko'rinyaptimi akalar? Oh, mana ko'ringlar. Bemalol o'sha 1,5 tonnagacha olaveramiz deyishyapti. Eshiklar шумка. Voh, eshiklar шумка. Mana bu свет ni ko'ringlar. 440 ming, magnitofon hamma yog'i joy-joyida, bar чехол tiniq holatda turibdi. Aka, qancha dedik buni? 5000 kam bor, aka, kelishtirib beramiz. Xo'p. Мост, коробка, motor tinig'i. Biz rasul. Telefon 88 88lik 270 270 40 40 40 42. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqamiz, narxini kelishamiz. Tent bortiga ruxsati bor? Tenti bormi? Tentini qilib beraman kelishib bo'lsa. Kelishib qolsak tentini ham qilib beraveramiz deyishyapti. Xo'p bo'ladi. Yili nechi unisini? 2015. Motor обкатка ayni chiqdi. Motor коробка zamin ustida. Xo'p. Yurishida aybi yo'q. 191 ming. Magnitofon hamma yog'i joyida, чехол lari. Necha dedik? 2015. Balonlari yumshoq, yengil. Xo'p, aylana atrofiga лист larni o'rab qo'yishibdi. Balonlarimiz yangi. Ramalar усилить bo'lgan. Ramalar полный усиление bo'lgan ekan. Gazlari bor. Tent bortiga ruxsati bor. Buni qancha deyapmiz? 5,5 ming olgan bo'ladi. Kelishtirib beramiz. Telefon raqami aytib yuborasiz? 94lik 94lik 277 277 0307. 0307 ga aloqaga chiqsanglar akalar, sizlarga 2013 dedikmi? 13, navbatdagisi 2015. Qaysi biri yurakka jiz etgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar, narxini kelishaverasizlar. Navbatdagisi 13 mi bu ham? Tent bortiga ruxsati bor. Gaz, benzinga tayyor. Шумка lari bo'lgan. Мост, коробка, motor muammosi yo'q. To'g'ri ishga ketaveramizmi? Xo'p bo'ladi. Чехол bari hamma yog'i o'z o'rnida, 346 ming, magnitofon yaxshi. Buni narxi Bu narxi ham 5 ming kam bor. 5 kelishtirib beramiz. Xo'p, ballonlarimiz yaxshi. Gaz, benzin. Ramalar usilit bo'lgan, tent bortiga ruxsati bor. 50 nomerda. Aha. Любой документ bo'laveradi. Variantiga yo'q dedingiz. Yo'q, variant yo'q, lekin Damas Damas bo'lsa, barter bor o'sha. Eng pasti 2007 bo'lishi kerak, a? Bo'lishi kerak. 2007 bo'lishi kerak ekan. Bitta qaytarib yuborasiz telefon raqamini. Hozir boshqa nomer bo'ldi adashmasam bularga. Bunga ham boshqa 97 lik. 97 lik 691 691 01 01 00 00 ga aloqaga chiqasizlar, akalar. Qizimiz bor. Narx navosini kelishib xarid qilaverasizlar. Xo'p, 2000 bunisimi? Ha, 2009. Xo'p, Motor коробка zapimiz zo'r. Xo'p. Qo'yilgan. Hamma yog'i joyida. Joyida. Aha. Aylantirib ko'ring. Tushib turing. Yo'q, o'tiravering, o'tiravering, o'tiravering. Ko'rsatmayman sizni. Xo'p, 576 ming magnitofon, hamma yog'i joyida. Assalomu alaykum. Holatlari yaxshi. Yurishida muammo yo'q a? Tiniq. Ballonlarimiz. Kelishib qolsak tentini qo'yib beramiz. Narxi qanaqa buni? 4800 kami bor. 4800 kami bor. Bermaganimiz 4200 ga bermaydi aka. Ozmoz bilan kelishamiz a? Telefon 77 lik 070 35 20 4. Aloqaga chiqasizlar, akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, narx navosini kelishib, mana navbatdagilarni e'tiboringlarga havola qilyapmiz. Ramalar полный усилит bo'lganmi? Bosib yuborasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Signallariga jo'natib. Voy, u. Davron tinchmi bu? Aha, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Qiziqqanlar bo'lsa, bosib yuborasizlar, narx navosini kelishib. Keldi. Ha, ertalab qo'ygandim buni. Aloqaga chiqaverasizlar, kelishasizlar, akalar. Bozoringlarni bersin. Xo'p, bu yoqda bitta tayyori bor ekan. Videoga olsak bo'ladimi? Yili. Краска. Shuncha joyda краска bor ekan. Bo'l. Страшный joylari yo'q a? Xudo xohlasa. Xo'p, bo'ladi. Удар deyishyaptilar. Xo'p. Labay. Задний мост коробка ochilmagan. Задний мост коробка ochilmagan. Yurganimiz qanaqa ekan? 298. Magnitofon hamma yog'i joyida. Ko'riklar pastda mana. Ko'rsatib o'taman. Yangi holati yaxshi. Bexijolat deyishyaptilar. Xo'p. Orqasini ham bitta ko'rsataymi sizlarga? Oho. Zo'r. Mana orqa tomonlari. Bortli desanglar, bortli, xullas hammasidan. Oh. Shu bitta qo'lda. Xo'p, gazlari hamma yog'i joyida. Aka, yilin nechi dedingiz? 18 ekan, aka. 2018. 2018. Kichkina joyida shu краска miz bor deyishyaptilar. Заводской narxi 6,5 kami bor, kelishamiz. Variant barteri bormi? Naqd. Naqdga. Hujjatda muammo bo'lmaydi. Любой bo'ladi. Xo'p, bo'ladi. Bermaganimiz qancha bo'lgan? Aniq bitta yopishgani bo'lmadi, a? Yopishgan nima bo'lmadi? 15 ta bo'ldi. Sizga aytilmadiki, yo'q. Yo'q, endi o'shani aytsangiz, o'shanga qarab telefon qilishadi. Bo'lmasa ikkilanib bular nima qilishadi? O'shanga telefon gaplashaveramiz. Anig'ini ayting, o'sha oxiri yuqorisi bermaganingiz. Soat kech bo'ladi, 2 soatda bitmadi. Ya bozor quvvatda. Xo'p, bermaganingiz qancha bo'lgan? Qanchaga bermadingiz eng yuqori narxi? Aka, qancha bermadingiz? 5? Ha. Telefon raqam berib yuborasiz. 5000 bo'lsa ham telefon qilmay qo'yasiz. Bo'ldi. 93lik. 179 16 00. 5000 ga berishmabdi. Ancha bormi? Ancha bor ekan. Xullas, aloqaga chiqasizlar, narxini kelishasizlar, hech qanaqa bir aybi, nuqsoni yo'q ekan. Bemalol narx-navosini kelishib xarid qilaverasizlar. Ketdim mana shu tomonga qarab, o'sha to'xtagan joyim bor edi. O'sha tomonga qarab boshlayman. Xo'p, mana shu joyda to'xtagan edim. O, mana shu akamizda. Aka, mana shu yerga keluvdimda. Mana shu yerda to'xtavdim. Sizdanmi, aka? Yili nechi buni? Labi? 2010 tayyorlangani. Мост, коробка, motor qanaqa? Yaxshi. Muammo yo'q. Xo'p bo'ladi. Tent portiga ruxsati bor. Bitta ko'rsatib beraman sizlarga. 432 ming. Magnitofon, hamma yog'i joy joyida, чехол lari qadalgan. Yurish turishida hech qanaqa bir aybi yo'q deyishyaptilar. Narxi 48, kami bor. Xo'p. Hamma kameradan qochadi. Nima qiladi bu kamera, bilmayman. Men million martalab chiqib yuribman mana kameraga. Xo'p, gaz benzinga tayyor ekan. Gap yo'q. Telefon raqam? Telefon raqami 94 94 95 75 80. 905 75 80. Variant barter, naqdga bermaganimiz 42 ga bermadik, ozmoz bilan kelishamiz, xudo xohlasa. Bo'ldi. Bozoringizni bersin, aka. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqamiz, narxini kelishamiz. Navbatdagi Damas Laboyimizni e'tiboringlarga havola qilyapmiz. Bosib borasizlar qiziqqanlar bo'lsa. Chi? Navbatdagisi 2000 ga 20 2025 kuzov qo'yilgan, ha? Ha, 2000 ga 2025 kuzov bosilgani bor ekan, akalar. Ko'rasizlar. Aka, narxini kelishtirib ayting, sotamiz. Narxi 5000, kelishtirib beramiz. 5000 Kelishtirib beramiz. Bermaganimiz qancha bo'ldi? Bermaganimiz 44. 44. Yangi yumshoq uloq qo'ylar, reklamadagi uloq. 44 naqd keladi. Berib yuboramizmi meni kanalimdan? Siz kanalingizdan 4,5 ming beramiz. 4,5 ga? Bo'ldi. Telefon 93 93 268 00 07. Nechta sizda? 2010 bor. Yo'q, hozir shu yerda. Shu yerda bitta. Bittami? Xo'p, gazlari hamma yog'i o'z o'rnida. Xo'p, ballonlar yaxshi. Yaxshi holati. O'tiravering, aka, o'tiravering, behijolat chiqmaysiz. Xo'p, 253 ming, magnitofon hamma yog'i joyida, чехол lari, hamma kameradan qochadi. Xo'p. Eshik yopilishlari zo'r. 2000 yilgi Laboyimizga 2025 kuzov bosilgan, 4400 ga berilmagan. Bizni kanaldan 4,5 mingga kelsa berib yuboraman deyishyaptilar. Aka, variant barter qilib beramizmi? Barter qilamiz, a? Nechi bo'lishi kerak yili? 2006 mi, 2007 mi? 7 ha? 2007 eng pastda 2007 bo'lishi kerak deyishyaptilar. Telefon raqamini aytib o'tdik. Xo'p, bunisi kimdan? Bunisi bizdan, olavering. Aka, bozoringizni bersin. Tomog'im og'rib qolibdi. Xo'p, 2013 yil. 2013. Butun Damas kesilgan. Xo'p. Holat motor, коробка, ходовой benzinga yuradi. Xohlasa propan ham quvib beramiz. Propan ham bor. Tentni ham quvib ber desa, quvib beramiz. Ishonchli. Qishki sezonga tayyor bu yoq. Tayyor. Любой dokument qilib berilaveradi. Faqat оформление qilib berish kerak, o'sha notariusda pul sanayveradi behijolat. Bo'ldi. Gaz benzinga tayyor. Ikkalasiga yuradi. Propan desa, propan ham quvib beraveradi. Tenti ham bormi yo kelishib qolsa qo'yib beramizmi? Tent kelishib qolsa quvib beramiz o'zimiz. Narxi? Narxi, aka, 5400 deyamiz, kelishtirib beramiz. 2013 yurib turgan Damas. 2013, 5400, kelishtirib beramiz deyilyapti. Xo'p bo'ladi. Ishonchli, aka. Magnitofon, kolonka hammasi. Ko'riklar, чехол lari bari, magnitofon hamma yog'i ishlaydi. 244 ming. Генеральный so'raganligi, генеральный chiqadigani ham bor 2010. Aha. Ramalar усилить bo'lgan. Ramalar zo'r. Заводской ramalar. Ballonlarimiz yangi ekan, akalar. Orqa holat. Telefon raqami berib yuborasiz. 33lik 100 100 64 06. 64 06 ga aloqaga chiqamiz. Kirib beraylik, Damas aka. Yasab berish xizmati ham bor. Bozoringizni bersin aka. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqamiz mana navbatdagilar 2010 dan yuqorini ko'rsatadigan akalarimizga tayyori bor ekan. Aka videoga olsak bo'ladimi? Tomog'im og'rib qolibdi, baqira olmayapman. Yili necha? 2012 шумка lari bo'lgan. Xo'p, 347 ming magnitofon, hamma yog'i joy-joyida. Ko'riklar tashlangan. Aka, мост коробка, motor Yaxshi hammasi motor. Aybi yo'q. Ustaga usta deyman mana ishga ketaveramiz a, to'g'ri. Usta pusta yugurmaymiz. Xo'p bo'ladi. Narxi qizig'i. Narxi 5200 kam bor. 5 kelishtirib beramiz. 44 turishibdi, bermayapmiz. Ozmoz bilan bitadimi? Xo'p, telefon 94lik 94 152 152 33 63. 33 63. O'zingiz usta. O'zim usta, ha. Yasab berish xizmati bor. Bor aka. Akalar bemalol, bexijolat mana shu akamizga ham murojaat qilaverasizlar. Akamizni o'zlari ham usta ekanlar, шумка lar полный bo'lgan. Narxini eshitdinglar, berilmagan narxini ham eshitdinglar, ozmoz bilan kelishamiz deyishyaptilar. Hujjatlarda hech qanaqa bir muammo joyi yo'q. Hamma yog'i joy joyida, ramalari полный усиленный bo'lgan. Man profillar ham zo'rdan qo'yilibdi, lekin o'sha 4 ga 8 deymizmi, 8 ga 4 deymizmi, o'sha profillardan taqilibdi. Orqa tomoni tint bortigacha ruxsati bor, hamma yog'i o'z o'rnida, pastki tomoniga ham baquvvat лист larni tashlab qo'yilgan. Xo'p. 5200 kam bor deyilyapti. Gaz benzinga tayyor ekan. Bozoringizni bersin. Qiziqqanlar bo'lsa akalar, sizlarga ko'rsatib o'tdim. Juda ham ko'p labo qatorimiz, juda ham ko'p labolar chiqqan. Ruxsat berganlarini oldim, bermaganlarini olmadim. Asosan bermaganlar bo'lmadi ham, hammasi ruxsat berishdi. Qo'limdan kelgancha oldim, qolib ketganlari ham bor. Заводской bormi yana? Xo'p, u yoqda endi заводской qatoriga o'tib ketaman akalar. Полный shu заводской qatoridan boshlayman. Shu o'rta qismdan kirib, yorib chiqaman, xullas, u yoqqa, bu yoqqa borib ketaveraman. Video yoqsa albatta bitta like bosish esdan chiqmasin. Kanalga mehmon bo'lganlar albatta obuna bo'lib qo'yasizlar.